farzandim. Xurram va Navbahor Samarqand davlat universitetining IT fakulteti bo'yicha 3-kurs talabasi. 301-guruhda ta'lim oladi. Mana bugun bizlar universitet bilan ota-onalar o'rtasida o'tkazilayotgan davra suhbatiga keldik. Bu yerda bo'layotgan jarayonni jonli o'zimiz hammamiz ko'zimiz bilan ko'rib, men o'zim ham pedagogman. 1998-yildan shu universitetning boshlang'ich fakultetini tugatganman. Lekin hozirgi kundagi sharoitlarni ko'rib, juda ham ko'zim quvnadi. Farzandim mana shunaqangi nima deydi, raqamli texnologiyalar bilan o'qiyotganligi bilan zamon talabiga javob beradigan texnologiyalar asosida ta'lim olayotganini juda ham xursandman. Bu yutuq farzandlarimizniki. Bunday sharoitlarni yaratib berayotgan yurtboshimizga ham kattakon rahmatlar aytaman. Mana shu yurtboshimizning tashabbusi bilan farzandlarimiz mana shunday sharoitlarda o'qiyotgan ekan, biz ota-onalar albatta xursand bo'lamiz. Ularning o'qish jarayonlarini ko'rib, ularning yutuqlarini ko'rib faqat xursand bo'lamiz. Biz o'qigan davrida bunaqangi sharoitlar yo'q edi. To'g'ri, o'ziga yarasha o'qiganmiz, o'ziga shu zamon talabida o'qiganmiz, lekin hozirgi kundagi talablarga javob berayotgan binolarda, xonalarda, jihozlarda ta'lim olayotganda biz ota-onalar minnatdor bo'lamiz. Shuncha imkoniyat yaratilibdi, agar farzandlarimiz bunaqa sharoitda o'qimasa o't bo'ladi. Mana bugun Samarqand davlat universitetiga keldim. Kelinim Malikova Gulirani o'qishiga. Bu yerdagi o'qish sharoitlari juda yaxshi ekan. Bularni o'qitgan o'qituvchilariga, professorlariga katta rahmat. Mana shuncha o'quvchilarni ichidan meni kelinimni iqtidorli o'quvchi deb tanlabdilar. Bu bilan men faxrlanaman. O'qishlariga omad tilayman. Mana bugun men o'zim o'qimaganman, lekin shu yerdagi o'qitayotgan o'qituvchilar, bu yerda yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rib juda faxrlanib ketdim. Sharoitlari juda yaxshi ekan. Shunday chiroyli auditoriyalarda o'qityapti ekan. Hamma narsalar zamonaviy. Bularni o'qitayotgan o'qituvchilariga kattakon rahmat. Mana bugun bizlar Samarqand davlat universitetiga keldik. Ko'rdik, bu yerdagi talabalarning shart-sharoitlarini hamma joyda ko'rdik. Juda ham hamma joy yorug', hamma narsa bilan jihozlangan. Buning uchun bizlar avvalambor prezidentimizga, shu yerda o'qitayotgan domlalarimizga hammasiga tashakkur aytamiz. Ikkita farzandim ham Samguda o'qiydi. Abduqodirov Jaloliddin 3-kurs geografiya fakultetida o'qiydi. Farzandimni shuncha talabalar ichida saralab, iqtidorli talabalar safiga qo'shgan ekan. Bundan juda ham xursandman va shu yerdagi o'qitayotgan domlalarga hammasiga kattakon rahmat aytmoqchiman. Bolalarimiz o'qitsak, yaxshi o'qitsak, o'qituvchi bilan o'qituvchi farqi bor o'rtoqlar. Yaxshi o'qitsak, O'zbekistonga teng mamlakat bu atrofda bo'lmaydi. Mana gapimga ishoninglar. Bugun bizning eng muhim ishimiz, eng muhim masalamiz bolalarimizni o'qitib olish. Yaxshi o'qitib olish bizning asosiy vazifamiz. O'zbekistonning imkoniyati ham katta. Va joyda, joyga borganda o'zlaringizning mahallalaringizga borganda, joyga borganda, ma'raka mavridda iltimos xalqqa shu fikrlarni yetkazish kerak. Bolalarimiz bizlarda, biz ularni yaxshi o'qitamiz. Qiyin bo'ladi o'qish. Mehnatlarning eng og'iri bu o'qish. O'qish qiyin.
Ana şu kıyınçilikde boyuniga olgan farzandlarız bir de oturup dedi umid tamam. Bugün Samarqand Davlat Üniversitesi'de ota-onalar uchrashuvi ekan. Kızım Kamola mashhur o'sha üniversitede o'qiydi, taklif qildi, mana keldim. Xursandman o'shanda üniversitede o'qiyotganligidan. Kızım mashhuraga shunday ta'lim tarbiya berayotgan ustozlarga katta rahmat aytaman. Sharoitlar, universitetdagi sharoitlarni ko'rib xursand bo'ldim. Oldin to'g'ri qizim kitobxon bo'lgan, respublika bosqichlarida kitobxonda birinchi o'rinlarni olgan. Lekin mana bu universitetda o'qib, o'ylaymanki, singillariga ham katta o'rnak bo'ladi deb o'ylayman. Chunki singillariga borganda ham Samarqand Davlat Universitetida o'qish baribir boshqacha ekanligini qayta-qayta ta'kidlab o'tadi. Ta'lim tarbiya berishda men ustozlarga juda katta rahmat aytaman. Baribir boshqacha o'qitadi bu yerda. Darslari mukammal, hamma narsa ma'naviyat, ma'rifat tarafdan ham birinchi o'rinda deb o'ylayman. Shunday sharoitlar yaratib bergan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga katta rahmat aytaman.